Assalomu alaykum, tug'anlar, hammasizlarmi? Бүгүн число 7-июнь 2026-жыл, Ноокат Арал мал базарындабыз. Туугандар, буюрса, бул видеобузда ушул сүттүү чоң кичине саан уйлар болот. Бизге катталып, бири бирден лайктардан басып коюңуздар. Буюрса, ушундай кызыктуу, пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Эртең мененки саат 6:30 болду. Биз, буюрса, видеобузду баштадык. Мына сатылды аба? Сатылды мына. Билбедиңизби? Топок эркек экен. Сатылдыбы? Сатылдыбы? Сатылды, сатылды. Канча болду? 154. 154 миңге. Уйдун жашы кандай экен? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы, а? Топок эркек. Эркек. Сүтү канча бар экен? Сүтү билбейбиз экен. Билбейсиз. 154 миңге мына сатылды. Топок эркек, төртүнчү баласы дейт. Сүтүн билбейм. Бизге катталып калыңыздар. Лайк бассаңыздар да, баспаңыздар да бир жок. Ушунчалык сураган адамга 1000 сом кое бериңиз да. Мен издеп көрөйүнчү. Топок эркек экен, бирок ээси жок экен. Ээси барларын тартып беребиз. Торпок ургачыбы? Пул канча экен? 135 миң. 135 миң кеми бар. Канча сурады базар? Баа бердиби, сураштыбы? Соода болдубу? Канча берди? 125 миң. 125 миң. 125 миң. Кимден экен, билбедиңизби? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Ээси жок экен, а? Торпок эркек экен бирок. Бирок ээси жок. Мына жерде соода болуп атат. Кайсы бири баа болуп атат? Ошо кишини кожо тарткын. Торпок ургачы. Анан эмне кылтасыздар? Канча айта берсеңиз эмне? Канча? Канчага? 50 000 сурап атат. Кайсы бир? 150пи? Жок. Өзүнөнбү? Жөн айтсаңыз, аке. Эне бала 50 000 сурап атат. Улан сүт чыгабы? 50 000ге бере бериң да, онда сураса. Торпок ургач эркек. Эркек. Эркек экен, а? Канча акчасы? 250 кем бар. 250 миң кеми бар. Канча сурады? Канча сурады базар? Соода болду элекпи? 180 сом. 180? Kimden ekan, ha? Bolasi. Sizdanmi? Ha, mendan. Turpoq erkek. Turpoq erkek. So'layapsiz. Ishlaringiz yaxshimi? Qancha aqchasi, aka? Puli 270 kam bor. 270 kam bor. Suti qancha bor ekan? Suti 10 litrga oladi. 10 soatgacha? 10 deydi. 270 ming deydi. Turpoq erkek. Jash qanday ekan uydin? 3 bolasi. 3 balasi. Qancha so'radi bozor, baho berdimi? Bozor har xil qilyapti. Nomer aytib qo'yingiz, aka. 0995 17 17 58. Ana qora ham mendan ko'rsatib borasiz. Qaysi, bunaqa qaravi, ha? Ha, ana qora. Turpoq erkakmi? Turpoq erkak ekan, ha? Ha, urg'ochi. Suti qancha unaqa? Ket sog'ildi, endi suti 15 ta bor. 15 бар, а? Мынау сатылдыбы же алындыбы? Buni yo'q, sotiladi. Канча экен бул, билбедиңби? Buni 250 deyapti. 250. 250 миң. Уйлардын эң сүттүү уйлары. Акчасы дагы өтө сүттүү экен. Мынау эмне, баягы швиц багып экен. Өткөндө чыкты беле бул, швиц. Бул боозбу, эмне? А, бооз эмеспи? Тууганбы? Азыр баласы жок, өзүбү? Канча баа болуп атат? 170. 170 миң. 170 миң баа болуп атат экен. Бул жаш кандай экен? Билбейм, ака. Билбейсиң. Билбейм дейт. 170 миң баа болуп атат. Бул жерде кайсыны багып атат? Кана, карайлычы. Кайсыны багып атат? А, мынаныбы? Ургач экен. Mol videoga olayotganlarimiz nima desa chiqadi? Байкежи деп жазсаң, YouTube каналга. Balkeji? Ооба. Канча баа болуп атат ошондо азыр? Торпоо кайсы бири өзүнүкү же экөөбү? Экөө ham өзүнүкү. Мына ургач, мынаулчу? Эркек. Эркек. Ошого айтабы, ургачы деп берсең боло берет деп. Азыр канча баа болуп атат дейсиз? 180. 180. Уйдун жашы кандай экен? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Балдары. Сүтү барбы, жокпу азыр ушул моментте? Сүтү бар да шулар. Тоодо да, тоодо. А, тоодо келди. 180 миң баа болуп атат экен. Эгиз торпоктор менен. Эгиз торпоктор менен. Кайсы бириники бул? Ажыныкы. Yo'q, endi bu mehnatni tashlamayman. Канча баа болуп атат? Men ham tashlamayman. 120. Торпок ургач, эркек. Ургачы. Bor ekan. Жаш кандай экен уйдун? Үчүнчү баласы, а? Үчүнчү баласы. 120 миңге баа болуп атат экен, торпок ургач. Ошол жерде дагы күчтүү сонный баа болуп атат дейт. Торпок ургач экен. Канча баа болуп атат, ага? 200 ming so'radi. 200. Сүтү канча бар экен? 15. Болду. Тартып койдум го? Болду, болду. Бул кетип калды бул. Yomon sena bermaytam, ey, inim. Канча айттыңыз сиз өзү, айтылыш баасы? 220 миң. 220 миң. Сиз азыр 200 берип атасызбы? Yo'q, 165 ming so'm. 165 миң. Азырлашып койду дедим 200 дегенде. Men ham sotam dedim. Жаш кандай экен уйдун? Мен билбейм, шеф басып коюптур дейт, басып келди. 165 миң. Bitta 5 ta tuqqan deydi. Болушу мүмкүн да, көрүнгөндөн билип атат го. Соодаңыздарды берсин. Торпок ургач. Канча берип койдуңуз, шеф? Канча берип атасыз? 135 миң. Ургач. Торпогу бар, жок бунун баласы? Баласы бар. А, мынабулбу? О, эркек. Баласы эркек. Канча акчасы? Экинчи баласы. Канча экен акчасы? 260 ming. 260 ming kem bo'ladi. Ikkinchi bolasi. Qancha savdo bo'ldi u? Savdo bo'ldi, qancha bo'ldi bozor? 270 kishidan kam bo'ldi yotamiz. Mana emchaklar. Savdo bo'ldi, qancha bo'ldi bozor? Совсем nima? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kram deysiz. Bo'ldi, Zar, bo'ldi. jo'vosh, yosh bola sog'ari. Savdo bo'ldi, qancha berdi? Bozor endi Qo'shni hali birov bunday nima qilgan yo'q. Altı tish dedi. Lan buqa qilib qo'yib qo'yib tur g'o. Kimdan ekan bu? Sizdanmi shep? Bu qanchaga topshirasiz aka? Puli 500 ming. 500. Yaxshi boqibsiz ama. Birinchi tug'atda Hozir to'ynab qoldimi? 7,5 oylik bu. 7,5 oylik. Tag'i bor ayollar. O'ta semiz ham ekan, anan yaqin bo'g'iz ekan. Bu ne degan paroda aka? Чисто sement. Simental, чисто, toza. Чистокровный. Hozir buni jashi qanday deysiz? Birinchi tug'ma, birinchi tug'ma. Jon qochmavi? Jaqinlasangiz qancha aqchasiz? Qancha 400 aqchasiz? ming qilyapmiz. O'zing yolg'iz. Yolg'iz o'zi. 400 ga berib aytadi. 7,5 oylik bo'g'iz ekan. Buna. Uyda dog' bor. Bor. Dokumentlar taq. Ayollar bor. Nomerni aytingchi unda. No'xatda Nomerni ayting. 553 553 24 24 07 07 24. 24 ha? Maşallah. O'ta son. Agar jang ochma bo'lgan bo'lsa, bu dog' cho'ngaydi bu lan. Mana endi tortdik. Ha, ana. Az qancha savdo bo'ldi deysiz? 400 ming qilyapti. 400 minggacha baho berib o'tadi. 400 ga yaqin baho beradi, ha? Savdongizni bersin aka. 500 deyapmiz. Ha, kartinkani ko'rsatib chiqamanmi? Qara kartinka ekan, ha? Qara kartinka ekan. Turpoq, Urg'ochi. turpoq urg'ochi. Almashtirg'iz. Ha. 280. Qancha? 280 ming. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Suti qancha bor? 15-16 ta sut berdi hozir endi. Mashallah. Kartinka dadil berdi ekan unda. Ovom ko'rsatib qo'yaver. E, bo'ldi. Savdo bo'ldimi? 35 ga berdi. 30 berdi. 230 ming savdo bo'ldi ekan. Birinchi bolasi. Birinchi bola. Чисто kartinka ekan. Bo'ldi, savdoni bersin, ha? O'ta yaxshi. Ha, туғандар, мына ушинтип буюрса биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайктардан басып коюңуздар, бизге катталып дегендей. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Анча мынча кемчилик болсо туура түшүнөсүздөр деген жакшы ойдобуз.